AQShning yirik shaharlari Eron urushi tufayli yonilg'i narxining ko'tarilishi fonida taksida yurish uchun qo'shimcha to'lovni talab qilmoqda. Vaqtinchalik taksi yonilg'i qo'shimcha to'lovi dushanba kuni Chikagoda kuchga kirdi va barcha litsenziyalangan taksilar uchun amal qiladi. Biznes masalalari va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish departamenti axborot relizida ma'lum qildi. U soliq hisoblagichidan oldingi tarifga asoslanadi va sayohat narxiga qarab oshadi. Hisoblagich narxi $20 dan past bo'lgan qisqaroq sayohatlar uchun yo'lovchilar qo'shimcha $1 to'laydilar. $1 dan $40 gacha bo'lgan sayohatlar uchun $2 qo'shimcha haq olinadi. $40 dan ortiq uzoqroq yoki qimmatroq sayohatlar uchun esa $3 to'lanadi. Yangi to'lov barcha taksilar ichida aniq ko'rsatilishi kerak. Vatanparvar Tramp Eron urushini cheklash uchun ovoz bergan respublikachilarni qoraladi. Ilgari palatada 3 marta muvaffaqiyatsizlikka uchragan rezolyutsiya 215 qarshi 208 ovoz bilan qabul qilindi. 4 nafar respublikachi demokratlarga qo'shilib, ko'pchilik chegarasidan oshib ketdi. O'zining Truth Social onlayn platformasida Tramp qonunchilarni Eron Islom Respublikasi bilan urushni tugatish bo'yicha yakuniy muzokaralarim o'rtasida rezolyutsiyani qabul qilganliklari uchun qoraladi. Kim bunday vatanparvarlik qilmaydigan ishni qiladi, deb yozgan Tramp. Eron bilan uzoq muddatli otashkesim kelishuviga erishish bo'yicha sa'y-harakatlar to'xtovsiz davom etdi. Tramp ma'muriyati harbiy tahdidlar va diplomatik muvaffaqiyatga erishish mumkinligi haqidagi va'dalar o'rtasida qayta almashdi. So'nggi muzokaralar Sudandagi urush, IRSFning birligi buzilmoqdami? IRSFning birligi yorila boshladimi? Bu haqda Fransiya 24 nashri Bastien Renouil xabar bermoqda. Hormuz bo'g'ozi neft rivojlanishi Suriya uchun imkoniyatlarimi? 14 yillik fuqarolar urushidan keyin sarmoyaga muhtoj bo'lgan Suriya, hatto Fors ko'rfazidagi mojaro tugaganidan keyin ham o'zini yangi energiya yo'lagi sifatida ko'rsatishi mumkinmi? Birlashgan Millatlar Tashkilotining yadro nazorati tashkiloti Eronda o'z nazoratini nazorat qilishlarini bajara olmayotganini aytdi. Xalqaro atom energiyasi agentligi Erondagi boyitilgan uran zaxiralarining hozirgi hajmi, tarkibi yoki qayerdaligi yoki Eron boyitish bilan bog'liq barcha faoliyatlarni to'xtatganligi haqida hech qanday ma'lumot bera olmasligini ma'lum qildi. MAGATE yadro qurollarini tarqatmaslik to'g'risidagi shartnomaning kafolatlar bo'yicha kelishuvi bo'yicha o'z zimmasiga yuklangan kafolatlar bo'yicha majburiyatlarini bajara olmasligidan ogohlantirdi va Tehron ushbu shartnoma bo'yicha o'z majburiyatlarini bajarishi ajralmas va shoshilinch ekanligini qo'shimcha qildi. Fevral oyidagi so'nggi hisobotdan buyon MAGATE inspektorlari tomonidan Eronda tekshirilgan yagona yadroviy inshoot 1-3 iyun kunlari tashrif buyurilgan.